Mesela oylavi, akukalar istedim. Akukalar, bana katlaşan ukam, ciyallar içkerde. Niçinden beri bu işte sakin? Kuda kalese, lobba mesela 16. yıl kuda kalese. 16. yıl? Ye valadi. 1 milyonga çürüverdik, bonus kılır. 100 bin çürüverdiniz mi? 100 bin sırada çürüverdik. Yok, o, bana şlampoşni darozalardan 50 bin, bana kımmat darozalardan 100 bin çürüverdik. Uşak'a borsa alalım değil mi Salcım? Yok, haberi orası da mı? Siz resmini kursatsa, üçünaka stil takılı bir hesap. Darvoza temirden bulsa bul. Buldu. Plasmasa bulmasa. Kora stenke, ok stenkeliyin mi? Kaldaki profilleri işletmeyin mi? Sıfatlılar. Sıfatlıları, zakaske işletilen profiller. Kanaka modellerde, o tayı var şu falas. Bana yangilik versiyedeki rangilerin uzun biz keçe yangilik kıldık. Uzuyla kıldın yangilikten. Deyu, peyu, üç günde hele salafan bulup küçük etedigen kraskamaz. Hop, hop. Daha olası. Paraşkovi kraskaya okşap çıkkan. Aha. Tagları gruntovka, polni, hamma işimiz şunaka. Eşen. Tam hele salafan bulup küçük pişmeydik, daha olası. Aka, kras, misal, uzayla ustasılar. Niki ilge garanti birazsız kraskasız zor duruşu üçün. Assalomu alaykum. Avtoshahar va Zuhriddin Uz kanali obunachilari, sog'masizlar, sog'omamisizlar. Qayerda yuribdi bu bola desanglar, sizlarga zo'r joyda ko'rsataman hozir. Ishonsanglar, hozir ko'rsataman. Hozir Namanganda o'zi turibmiz. Namanganda qo'lgul ustalaridan mana keldik, o'rtoqlar. Xo'p, nima deysizlar mana? Ko'ringlar darvozalarni. Xudo xolosa arzonroq o'sha birinchi narxlardan 50 ming kvadratidan tushib beraman deyaptilar. Keyin bular birinchi qo'l, o'zlari usta, ha? Usta oilaviy. Oilaviy ustalar mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rashid aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Sizni ishlar bilan. O'rtoqlar, shoshmay ko'rib turinglar, to'g'risi zakazni ham mana to'xtatmay beraverasiz o'rtoqlar. Mana hozir uje zakazga ketyapti bular. Hozir qayerga ketyapti aka bular? Samarqandga, Toshkentga, o'zimizga, yo'q Toshkent, mana ham Toshkent, ichkarida darvozalarimiz bor, xudo xolosa hammasini tushuntirib o'tamiz. Chaqirdilar, mana keldim o'zlari, mana ko'ring aka, mana o'zimda sexim, mana ishchilar, mana xudo xolosa oilaviy, aka-ukalaringiz. Aka-ukalar, mana katta ukam, jiyanlar ichkarida. Necha yildan beri bu ishda siz aka? Xudo xolosa, lob bo'lmasa 16 yil, xudo xolosa. 16 yil. Ye, maladis. Xo'p. Aka, hozir endi bu yerda qanaqalar turibdi mana. Hozir ish jarayoni. Keling, mana shundan boshlaylik aka. Bo'ldi, mana. Oldiga kelaylik. Aha. Mana buni 1.8 qalin, shumkali. Shumkali. Bisli darvoza deb ataladi, diplomat ham deyiladi, soqqali. Yo'llari mana polni rossiyskiy shvellar. Rossiyskiy shvellarda. Chekkalari mana 8li profil, 1.5 stenali. Gap yo'q. 2 qavatli shumkali darvozamiz bu, soqqali. Qo'l ishi deyiladi buni. Qo'l ishi deyilar ekan. Og'ir darvoza. Bu metr kvadratimiz qanaqa bo'ladi? Buni metr kvadrati metri 1 million 100 ming edi. Aha. 1 millionga tushirdik bonus qilib. 100 ming tushirdingizmi? 100 ming sirasi tushdik. Yo'q, u mana shlampovshni darvozalardan 50 ming, mana qimmat darvozalardan 100 ming tushirdik. O'sha gap o'rtoqlar, har safargi gap ajablanmanglar, nimaga 100 ming tushib ketdi boshqa dastavkasi. Tekin. Ha, dastavka ustanovkalari tekin. 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatamiz va bitta mahalladan 2 marta, 3 marta zakaz chiqadigan viloyatdagi klientlarimizga o'zimiz bilamiz, bu hozircha sir, bonuslarimiz bor, xudo xolasa. A menga ham aytmaysiz. Yo'q, yo'q, uni ham sizga ham ayta olmaymiz. Bonuslarimiz bor, xudo xolasa. Bonus qilib beraman, uyog'ini o'sha klientga aytaman deyaptilar. Xullas, mana ko'ringlar o'rtoqlar, bu o'sha qo'l ishi, ruchnoy robota, diplomat, shumkali darvoza. Aka, arzonlatsa ham bo'ladimi metr kvadratini? Metr kvadratini arzonlatish mumkin. Ikki tomonini 1.8 qilmasdan. Hop. Orqasini 1.5, yuzini 1.8 qilish mumkin. Materialdan qisqarishga to'g'ri keladi, sal yuqalashadi. Xudo xolasa. Bu zubur zamok deydimi? Zubur toza zamok, xudo xolasa. Zamoklar bilan olib borib, ustanovka qilib, ochib, yopib, egalariga xudo xolasa xursand qilamiz. Mana dunyoning har bir chekkasidan zakaz qilishyapti. Rossiya, Polna, Koreya. Misol uchun, aka, sizga misol uchun birortasini qo'shnisini darvozasi bo'lishi mumkin. Endi yoqtirganda.
Hazır beyde udan sizden yok misal için değil mi? Misal için yok. Kabir orası da mı sizde? Şu resmini kursatsa, üçüne kadar stilde kılıp yasab. Darvaza temirden bölse buldu. Buldu. Plasmasa bölmese buldu. Liboyini kudak olacak kullan ki gençe. Şimdi hala ki, kağıt dikkatli darvazalar hazırca. Bu gayem işgere yandı bana. Şahane darvaza dedim. Şahane darvaza. İşgere yandı da bunlar. Şunun için ilk düşte uşa kelin bana tayyar oldu siyonka kelin diye işte çünkü kildik. Onlar deskraskalarını yap korsetemiz kudak olasa. Haber oramız. Manolar mı manolar ake? Bunlar tıllar hangi deydi bunlar? Ye maladeyiz. İşten poğuşun yenge versiyası. Bana tıllarını koyup kudak olasa bir malol. Bu alkafondan kılınken, işe keçide olduğu saççı koçede tarak geçiyor. Değil mi Allah'ın kudak olası? Saçım tık yok kadar yendi bildim ortalığa bunun gibi. İstanbul için darvazalar. Bunlar ne buladı? Kanaka kalınlığı deliyiz. Bu çekkesi kanaka bunlar. Bunlar ne? Kudak olası üç kıl varyantı bu. 09, 11, 13. Mücazlarımız kayısı birini haklaşsa, şunge karab, tanlaşkanıge karab, xohlagan turdagisini qilib o'borib o'rnatib beramiz inshaalloh. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli muxlislar. Barcha safardagi hamyurtlarimiz, musofirdagi aka-ukalar, mana Buxoroga darvozalarimiz, mana navislarimiz o'rnash jarayoni. Mana ustakalarimiz xudo xolasa navis o'rnatishyapti. Navisimiz bitgandan keyin polni yana bir bor video qilib tashlaymiz inshaalloh. Barcha safardagi hamyurtlarimiz barcha barchani bemalol zakaz berishingiz mumkin. Yetkazib olib o'rnatib beramiz. Mana malakali ustalarimiz xudo xolasa razmerlarni qo'yib ham darvoza, ham navis xudo xolasa bitgandan keyin polni mana darvozasini kecha qo'ydik. Endi navisini qo'yamiz. Bitgandan keyin tashlaymiz. Video ostiga nomerlarni qoldiramiz. Like, podpiska bosishni unutmaysiz deb umid qilamiz xudo xolasa. Bo'ldi. Temir bo'lsa bo'ldi deydi. Temir zoti bo'lsa bo'ldi xudo xolasa. Darvoza zakaz qilsa qanaqasidan bo'lsa chiqarib beraveramiz qanaqa modellarda. Hozir tayyori shu xolos. Mana yangilik versiyadagi ranglarni o'zimiz kecha yangilik qildik. O'zingizlar qildingiz yangilikni. Ha, bu devu pevu 3 kunda hali salafan bo'lib ko'chib ketadigan kraska emas. Xo'p, xo'p. Xudo xolasa parashkoviy kraskaga o'xshab chiqqan. Aha. Taglari gruntovka polni, hamma ishimiz shunaqa. Yashang. Xoh bozor, xoh klient qaysi biridan qat'iy nazar 3 kunda mana yerdan hali salafan bo'lib ko'chib tushmaydi, xudo xolasa. Aka shu krask misol o'zingizlar ustasizlar. Necha yilga garantiya berasiz kraskasiz zo'r turish uchun? Endi bitta gap. Xo'p. Bu yerda kerak bo'lsa qo'yganimizga 8 yil bo'lgan darvozalar hali qiltitmay turibdi. Kerak bo'lsa 3 oyda to'kilib ketgan kraskalar ham bor. Bu xonadonning egasiga bog'liq. Qirmasa, shilmasa darvozalarni bitish jarayoni bor-ku. Xo'p, xo'p. Zakaz berishgandan keyin mana manaqa ramkasidan boshlab kraska bo'lib o'rnab borguncha Telegramda aloqada bo'lamiz. Polni ish jarayonini kuzatib borishga. Ha. Mana aytimdaqa bo'layapti mana. O'zingizlar rasmga olib kelibsiz, video qilib, tashlagan joylaringizni ham tashab beramiz, xudo xohlasa. Video vizitda polni, gruntovka, kraska, lak, hamma ish jarayonlarini ko'rib borishga ega. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xudo xohlasa. Buni yoni, bu ham profil, ha? Bu 8 ga 6 profil, ha, yo'llar profil. Bu qulay variantdagisi. Qulay varianti. Bu qancha bu narxi buni aka? Bularning narxini xudo xohlasa 550 ming so'mdan kvadratini qilib beramiz. Aha. Qulayini. Qulayini. Buni 3 xil varianti bor. Hop, hop. Yuqa bir qavatlik, 1-3li qalin bir qavatligi bor. Aha. 2 qavatli 1-3, orqasi 1-1, ichi shumkali qilib 2 qavatli ham qilib beramiz. Yaxshi. Toshkentga hozir polni shunaqa qilib beryapmiz. Mana hozir zamogonni. Ha, bu zamogonnaydigan joyi. Joyi ekan o'rtoqlar. Mana uni qancha dedingiz mana alkafondan buni? Bu alkafonliklarni kvadratini 600 mingdan qilib olib o'rnatib beryapmiz bir kvadrat metrini. Yaxshi. Ana o'rtoqlar, kerak bo'lsa, misol uchun qimmat darvozalar bor, 1.5 millionliklari ham bor. Bor, bor. Hammasidan mana chiroyli qilib, kerak bo'lsa aloqaga chiqsanglar katalog ham tashlab berasiz. Bor, bor, katalog bor, eng oxirgi variantdagilar. Endi biz tayyor bo'lganlarni video qilyapmiz, xudo xolasa. Xo'p, endi manolar tayyorlash jarayonida ekan aka. Ha, bu tayyorlash jarayonida. Bu shohona darvoza deydimi? Shohona darvoza. Bu qayerga ketadi bu sir bu? Bu xudo xolasa
Nimaga? Vohaga ketadi. Vohaga ketadi. Xudo xolasa Sirdaryoga jo'natib yuborish niyatidamiz. Gap yo'q ekan. Mana o'rtoqlar zakazlar bo'lyapti. Navbati bilan mana ish bo'lyapti. Mana yana bitta soqqali darvoza deydi. Bu o'sha qo'l mehnati bu ham aka. Qo'l mehnati shumkali, xudo xolasa. Shumkali bo'lgan mana o'rtoqlar. Faqat shu muxlislarimiz, klientlarimiz ko'rib ishonch hosil qilishsin deb bo'yamasdan bez kraska holatda ham ikkita olib qo'ydik. Mana mana material 8lik. Mana stenka, qora stenkada qilinganliklari, mana stenkalari, mana oq profilda qilinmagan, mana qora stenkali nimalarda bo'lgani uchun ishonch hosil qilishlar uchun bez kraska holatda ham olaylik deb maqsad qildik. Haligi ko'rib olasiz. Ha, materialni mana uloq-uloq haliginaqa ishlamaganligiga ishonch hosil qilishadi degan maqsadda bez kraska holatda ana olib qo'ydik. Xo'p, hozir manzilni tushuntirib oling aka. Manzil Namangan shahar. Xo'p. Do'stlik bozori trolleybusning park zapravkani oldida. Ana o'rtoqlar, ana Oromgoh Do'stlik yo'nalishi bo'yi. Ekranni pastda telefon raqami aloqaga chiqsanglar, agar kelmoqchi bo'lsanglar, o'zim ko'rib olay darvozani tepasi yaqinroqda bo'lsanglar ham, lokatsiya ham tashlab berishaveradi. Bemalol hamma jarayonni ko'rib borish kerak. Yashiradigan joylarimiz yo'q. Mana bu yoqda bez kraska Buxoroga ketadigan darvozamiz. Ana shu yerda gap yo'q. Ertaga xudo xolsa buni ham kraskasini sepamiz. Bu ham yangi versiyadagi mana polni shumkali, polni qalinda bo'lgan. O'zingizlar nima qilgan kraskadan sepasiz? Ha, yo'q, bunga Miofi Turetski germanski sammesni kraska sepamiz. Bundan hozir 2 ta o'rnat berdik, bu 3-uchinchisi. Birta mahalladan. Aha. Bonuslar bilan jo'natganmiz, yana bitta zakaz qilishgan Buxoro shahriga. Bu necha puldan bo'lyapti bular? Buni kvadratini 1.5 million so'mdan, 1 million 400 mingdan 1.5 milliongacha qilib beryapmiz. Bu polni deyarli 3 qavat hisobda. Mana uzorlari, mana orqasi 1 qavat, mana 2-chi qavat, bu 3-chi qavatlar hisobda. Kraskalari ham original Miofi kraska bo'ladi, Turetski. Xudo xolasa, mana o'rtoqlar juda chiroyli. Ma'nosi bu qaysi bir darvozani bu eshik. Bu ikki qanotli eshik o'zimiz akaxonimizga yengilroq orqa eshigimga deganlariga mana. Ha, orqa eshiklarga juda zo'r turadi ular, ha. Ha, mana ko'ringlar. Razmerlariga mos. Endi buni ham metr kvadrati bor, ha? Bor, bor, xudo xolasa. Bularnikini xudo xolasa 600 ming so'mdan mana 1-3lik qilib zakaznoy qilib qilib berganmiz. Taglari gruntovka, polni kichkina eshikka gruntovka sepmaymiz demaymiz, nima zot borki sepamiz. Aka, sizga yana bitta savol. Hop. Sizga zakaz berdi deylik. Aha. Necha kunda bitadi? Endi darvozamizni turi ko'p. Hop. Tanlashlariga qarab. Shtampovishni bo'lsa 12 kundan 15 kungacha. Aha. Manaqa lisli qo'l ishi, haliga bosh qotiriladigan, mana bunaqa ishlar bo'ladigan bo'lsa, aha. 15 kun bilan 1 oy ichida bitadi. 15 kun 1 oy ichida bitadi. 15 kundan 1 oy oralig'ida bitirib olib borib o'rnatamiz, xudo xolasa. O'zlari ha, nima? Buyurtma bersanglar, o'zi Telegramdan yasharish jarayonlarini aytdilar hali. Video kerak bo'lsa rasmlargacha qilib tashlab berib turaman. Xullas, bu anonikimi nariga ketdi. Ha, bu mana eshigimizni yondori bu. Yondori mana. Xudo xolasa mana gruntovka qurishini kutib turibmiz, sepsak o'rnatamiz inshaalloh. Bu mana qayeri? Bu yangi va bu ham soqqali darvoza. Hozir mana bunda urf bo'lyapti. Shuni bitish jarayoni. Aha, mana shuni. Xudo xolasa bu ham ertangiga bitadi. Buni ham egalariga topshiramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Polni mana qora profilda, mana oq stenkasi parashmas. O'rtoqlar, mana 2ta 3ta mana hozir bu yerda o'sha shtampovka soqqali darvoza ekan. Bunga qaramanglar. Bundan hamma turdagi darvoza bor. Variantlar juda ko'p. Juda ko'p. Juda ko'p. O'rnatganlarimiz ham bor. Ularni ham qaysi klientimiz bilan gaplashsak, qilgan darvozalarimiz yonida tushgan rasmlarimizni ishonch bo'lish uchun tashab beramiz. Yashang. Xudo xolasa. Xo'p. Xo'p, o'rtoqlar, ichkarini ham mana ish jarayonlarini ko'rsatib bu yer kraska qiladigan. Kraska sex. Kraska sex. Bitta ishchimiz bu yerda ishlaydilar. Viloyat hozir havo ochiq, mana darvozamiz kattaligiga ikkita svarshigimiz tashqariga chiqib olishgan. Asli joylari bu yoqda. Mana profil. Ustaxona bey. Bey, ustaxona bu yer, xudo xolasa. Sababi mana profillarni ham ko'rsatib o'ting. Hammasi qora stenka, oq stenkali nima qaldagi profillarni ishlatmaymiz. Sifatlilari. Sifatlilari zakazga ishlatiladigan profillar, xudo xolasa. Mana mana shu biz seximiz.
Oylavi akovka mana jiyanlar hammamiz. Haligi o'zingizlar haqiqiy usta ham ishlab chiqaruvchi ham akovka o'zimiz hammamiz. Bular ukangizlar. Bular kenja ukam, bular akam. Bular jiyan kraskacha o'tiribdilar mana. Yaxshi. Ko'ringlar. Xullas mana ishonchli xudo xolasa. Bu darvozamizni mana kesaksi mana yondori rossiyskiy shvellar. Rossiyskiy shvellar. Ha, o nariga keturgan, sopqalilar, sopqaliniki. Yondorlar, o'rtoqlar. Bo'ldi, mana telefon qilinglar, ekranni pastida dirshadaka desanglar, mana kerak bo'lsa, kataloglar tashlab berishadi. Vobshe zo'rlardan bor, yasab beramiz. Temir bo'lsa bo'ldi, chiqarib beramiz. To'xtamaymiz o'rtoqlar, zakazni beringlar, niyat qilganlar bo'lsa, dostavkasi tekin, 50 ming, 100 ming narxlardan tushib beraman deyaptilar yana. Zuhriddin orqali chiqsan, albatta. Zuhriddin o'z yoki avto shahardan chiqdim desanglar bo'ldi. Keyin menga ham aytmayaptilar, nima berasiz aka deb qiziqyapman. Bonusi bor deyaptilar. Endi o'sha zakaz qilganlarga bonus qilib berar ekanlar o'rtoqlar. Darvozadan tashqari holatda. Yo. Uni klientlardan so'raysiz, siz o'z telefon qilib aytishadi sizga. Bo'ldi aka. Aka rahmat shunchalik. Sog' bo'ling. Bemalol chet ellardan ham nima qilishlari mumkin Rossiya. Buyurtman beraverasizlar o'rtoqlar. Vaqtlaringizni olmaylik, mana ko'rsatdik, zakazni beraveringlar, ko'rishguncha o'rtoqlar.